Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Qo'chqor qo'y izlab yurgan mana akalarimiz, ukalarimizga bu qo'y. Xo'p, bu yerda mana sonlari 5 dona ekan, 5 bosh. Arashan, Edilboy deganlardan hammasidan bor ekan, do'stlar. Mana bemalol ko'rasizlar, kashtanlari mana do'stlar. Qo'ylarni mana bir qator ko'rsatib o'tamiz qo'ldan kelganicha. Oyoq qo'llari mana uzun, yaxshi, sifatlari ham zo'r ekan. Akalar, bemalol ko'ringlar mana. Mana dumbalarni qaranglar, do'stlar. Mana akalar. Xudo xohlasa, yaxshi varianti mana qo'y izlab yurgan akalar, ukalarga jo'natib qo'yasizlar bu videoni. Xudo xohlasa, mana yaxshi variant. Qirg'izni qo'yi mana. Yeb ishlari xudo xohlasa bir hafta javob mana. Yoqmasa agar qaytib olishadi, pastda nomerlarni qoldiramiz, bemalol telefon qilaverasizlar. Ishlaringni bitirib berishadi. Narxlariga kelsak, bu qo'ylarning narxlari 4,5 million so'mdan ekan. Telefon qilgan odamni ishlarini bitirib berishadi, yana ozgina xayri bor. Mana bunaqa hech qanaqa ishlov yo'q ularda. Shundan olingan. Mana yaxshi o'ynab turgan qo'ylar mana ko'zlar. Xudo xohlasa, yaxshi qo'ylar mana akalar. Bemalol ko'rasizlar. Bular yosh qo'zi hammasi. Do'stim, bola bo'ylari nechi? Bo'ylari 75 plus. 75 ha? 75 plus. 75, 77, 80 gacha. 80 gacha ekan. 80 gacha olib ekansizlar. Xudo xohlasa mana yaxshi variant. Bir pachka ekan. Yurish turishlar.